Bir yoshdan 20 yoshgacha o'g'il va qiz farzandi bor, ota-onalar diqqatiga. Agar siz farzandingizda quyidagi sanab o'tiladigan belgilarni ko'rib kelayotgan bo'lsangiz yoki hattoki uchini ham sezib qolayotgan bo'lsangiz. Jumladan, kamgaplik, boshqalarga qo'shila olmaslik, ota-onasi bilan ochiq gaplashishdan qo'rqish, ya'ni sizlar bilan kompyuter o'yinlariga, PUBG, GTA va hokazolarga berilganini ko'rayotgan bo'lsangiz, yosh bo'lsa-da ichishga, chekishga endigina berilib qolayotganini salpa bilib qolgan bo'lsangiz, ya'ni o'sha og'zidan hidi kelish orqali, qanaqadir bir narsalarni yashirish orqali, xullas siz sezasiz-ku, mana shunday holatlarga guvoh bo'layotgan bo'lsangiz, farzandingiz mustaqil qaror qabul qilishdan qo'rqib, boshqalarni fikri bilan ish yuritayotganiga guvoh bo'lsangiz. Shu bilan birgalikda yosh farzandingiz bo'lsa-yu, to'shakni qo'llab qo'yayotgan bo'lsa, yoki bo'lmasa ba'zi-ba'zida farzandingizni tirnog'ini mana bunday qilib tishlayotganini ko'rib qolayotgan bo'lsangiz. Bir so'z bilan aytganda, farzandingizda o'ziga ishongan ruhiyatni, qo'rqmaslik ruhiyatini va haqiqiy erkak bo'lsa erkak, qiz bola bo'lsa muslima qiz ruhiyatini va jismoniy tanasini ko'rmayotgan bo'lsangiz, siz to'g'ri manzildasiz. Assalomu alaykum hurmatli ota-onalar, men ismim Tohirjon Isonov, munosabatlar bo'yicha mutaxassisman. Umuman olib qaraganda, yuqoridagi sanab o'tgan belgilarni farzandda paydo bo'lishida ota-onaning o'rni qanchalik va shu bilan birgalikda ota-ona o'zi bilmagan holatda shunday bir xatolarga yo'l qo'yib qo'yadiki, buni natijasida farzandda yuqorida sanab o'tgan belgilar ko'rinishni boshlaydi. Natijada esa ota-ona nima qilishini bilmasdan farzanddan xafa bo'ladi, o'zidan xafa bo'ladi, boshqalarni aybdor qilib turli xil kasalliklarga ham uchrashishi mumkin. Bu degani uji bitta katta oilaga dars ketishni boshladi degani. Biz esa mana shunday o'zini farzandini taqdiriga va o'zini kelajagiga befarq bo'lmagan onalarimiz uchun esa 2 kunlik bepul masterclass o'tkazyapmiz. Masterclass nomi Mening buyuk farzandim yoxud o'ziga ishongan, qo'rqmas va mustaqil farzand tarbiyalashda ota-onani xatolari deb nomlanadi. Birinchi kunda aynan ota-onani qaysi xatolari sababli farzandni o'ziga nisbatan ishonchi bahosi tushib boradi. Nima uchun odamovi bo'lib qoladi? Nima uchun oldiga bir katta maqsad qo'yib, intilishni o'rniga shunchaki kompyuter o'yinlariga berilib ketib, umuman hayotda ma'no mazmunini yo'qotib qo'yadi. Va buni aksini qilish uchun intiluvchan bir farzand tarbiyalash uchun nima qilish kerak va qanday so'zlarni farzand ga aytish orqali farzandni kelajakka intiltiradigan bo'ladi. Bular haqida aniq muammolarga aniq yechim beriladi. Ikkinchi kunda esa farzanddagi qo'rquv va e'tiqodlar bilan ishlanadi. Ya'ni qanday holatlarda farzand to'shagini o'rnab qo'yadi, qanday holatlarda farzand tirnog'ini tishlaydi, qanday holatlarda farzand allergik kasalliklarga uchraydi va bunda ota-onaning roli va xatolarini aniq tiniq bilib olgan holatda siz bu xatolarga boshqa yo'l qo'ymaslikni aniq o'rganib tushunib yetasiz. Agar sizga ushbu masterclassimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, masterclass ro'yxatdan o'tish uchun kommentariyaning boshida masterclassga qo'shilish tugmasi turibdi, silka bitli degan. O'sha ko'karib turgan silka ustiga bosasiz, ulanasiz. Silka ishlamasligi mumkin emas. Biz sizlarga ishlaydigan, kira oladigan silkani qo'yamiz. Masterclassga ko'rishguncha omon bo'linglar.